Bizni futbolimiz haqida yillar mobaynida tanqid qilinib kelayotgandi. O'zbek futboli, o'zbek babayani unday deb, bunday deb kelishyotgandi. Bitta qahramon chiqdi, o'zbek futbolini dunyoda nomini eslatadigan qilib qo'ydi. Demak, tarbiya qilinish kerak bo'lgan jihat qaysi ekan? Siyrat. Biz tarbiya qilishimiz kerak bo'lgan o'sha qobiliyat, kasb hunar. Bitta siz chiqib turib butun millatni oyoqqa ko'tarib yuborishingiz mumkin. Avval aytib kelganmidim shuni? Mana yana shuni isbot. Bitta bola Abduqodir, Alloh umrini uzoq qilsin. Juda axloqli bola. Qiyinchiliklarni boshdan o'tkazgan shu. To hozirgi kunga kelguncha dastlabki komandalarda o'ynaganda podvallarda uxlab yurgan ekan. Joyi yo'q, uyi yo'q. Oyiga 100 dollar oylik olar ekan. 100 dollar. Nima bo'ladi 100 dollar? Dadasi bechora shunga uyidan pul jo'natgan. Bu narsalarni nima uchun men aytyapman? Sizga axloq masalasida tarbiya qilishingiz, tajriba qilishingiz, ya'ni shug'ullansangiz erishishingiz mumkin bo'lgan kasb hunarlarni namunasi sifatida aytyapman. O'rgana olasiz.